Harom deb atamang vafodor itni, qo'riqlab halollab icharkan sutni. Beqadr atamang to'kilsa tutni, asli nafs to'kilgay topmayin orom. Kimningdir haqqini yemoqlik harom. Jirkanmang ilonni badanin ko'rib, alla kim tanini sotyapti yurib. Yana kim sochiga oq tusha turib, keksalik g'ururin qilgancha badnom. Namozsiz fahsh uchun yurgani harom. Mol deysiz ongi yo'q ipin yechasiz, goh urib goh so'kib sutin ichasiz. Ayrim bir inson bor undan kechasiz. 9 oy qornida olib beorom, go'dagin pul uchun sotganlar harom. Chayonning maqsadi raqibin chaqmoq, o'zlikni anglamoq, ko'zguga boqmoq. Halollik bir umr halovat topmoq. Oqibat insonga bergay yaxshi nom. Yaxshilik yaxshi-yu, badnafslik harom.